Qo'shin jangga. Hozir biz Qora Qal'a imperiyasini mahv etamiz. Qolgan tomondagi guruhlarga xabar qiling. To'rt tomondan pistirma boshlansin. Qani olg'a, tunda qilardik-ku, lekin tungacha ketib qoladi. Ortimdan bu safar faqat g'alaba bilan qaytamiz. Hamma kelyaptimi? Sekinroq. Bu yerda tashandoq bir bino bor ekan. Qani tezroq. Men chemilayapsizlar. Nima? Uyga g'alaba bilan qaytishni xohlamayapsizlarmi? Mana dushman. Oh, hujum boshlanibdi-ku allaqachon. Qani olg'a. Yellanati. Qayerdan o'q tegdi menga? Bir deganda jonimni ketib tashladi-ya. Qalqon olishni esdan chiqaribman. Mingdan. Olg'a. Biz g'alaba qozondik. Pastdagi bo'linmalar yo'q qilindi deyarli. Endi ichkariga hujumni boshlaymiz. Narvonlarni tayyorlang. Tepaga. Faqat tepaga. Jangga. Dushmanni yo'q qiling. Olg'a. La'nat esni ko'rmay qoldi menga. Yo'q kelmaras. Mana senga. La'nat bu yerda pushka bor ekan. Mana senga iplos. Men senam. Olg'a jangchilar. Biz bugun g'alaba qozonamiz. Faqat g'alaba. Olg'a. To'rt tomondan qamal davom etmoqda. G'alabaga oz qoldi. Tashqi mudofaa yo'q qilindi. Ichki mudofaaga hujum boshlandi. Chekinish yo'q. Faqat g'alabaga. Nima? Menga kapitanlar bor haqida ma'lumot keldi. Bu yerda qattiq jang ketishi mumkin. Bu jang dillarda doston bo'ladi. Qani olg'a. Mana senga la'nati zaharlangan ekan. Qani jangchilar olg'a. Kim bilan jang qilib jang ko'rolmayapti. Olg'a. La'nat ikkinchi hujum bo'linmalari qayerda? Zaxira qo'shinlar kerak. Yutqazyapmiz. Ming la'nat. Nima qilsam ekan? La'nati. Yutqazyapmiz. Qolgan qo'shinlar qayerda qoldi? Qayerga yo'q bo'lib ketdi ular? Ming la'nat. Chegarachga to'g'ri keladi. Lekin g'alaba bilan qaytishga ondishganman. Nima bo'lsa bo'ldi. Olg'a. G'alaba bilan qaytishga ondishganman. Ontimni badiraman. La'nati nima deyapman? Demak tushundingiz. Askarlar. Faqat g'alaba bilan qaytamiz uyga. La'nati buyurga bunday jangchilar yo'q bo'lish kerak edi. Bular qayerdan paydo bo'lgan? Endi yo'q qiling ularni. Hozircha g'alabaga erishyapmiz. Lekin bu uzoqqa davom etmaydi. Janob, zaxira kuchlari yetib keldi. Ular orqadan pistirma qilishmoqda. Demak, endi g'alaba aniq. Qani olg'a jangchilar. Faqat g'alaba bilan qaytamiz uyga. Aradan 1 soat va 25 daqiqa o'tdi. Va nihoyat uzoq kutilgan onlar. Va nihoyat
Qora qal'a imperiyasi mag'lub bo'ldi. Lekin yomon xabarlar ham bor. Afsuski, ularning ittifoqdoshi bor ekan. Soya imperiyasi. Demak, hali janglar to'xtamaydi. Ular davom etaveradi. Lekin bu ulkan qal'a endi bizniki. Lekin bir narsaga hayron bo'ldim. Bu yerning qolgan imperiya jangchilari qayerda? Men atigi 3000 askar bilan keldim. Ortig'i bilan. Nima uchun desangiz, albatta bu yerda menga naqd 12 ta mamlakat, ya'ni 12 ta imperiya qo'shinlarini teng 20% ni topshirdi. Men eng zo'r bitta yo'lboshchini ham topdim. U inson men u bilan tezroq ko'rishim kelyapti. Bu g'alabadan so'ng men imperiyani yanada kuchli ekanini his qildim va boshqa mamlakatlarning do'stligini ham. Qora qal'a imperiyasi dunyo bo'ylab naqd 48 ta imperiyaga zulm qilgan. Hozir esa u hech biriga zulm qila olmaydi. Sababi esa men uni mahv etdim. Endi dunyo ahli har doim tinchlikda yashaydi. Soya imperiyasi ham mag'lub bo'lgach, to'liq tinchlik. Barcha salom, sizlar bilan eska. Bugungi videomiz sizlarga yoqdimi? Buni izohlarda yozib keting. Agarda videomiz yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'yishni hamda obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Keyingi qism chiqishi uchun sizlardan arzimagan 50 ta like ni so'rayman. Axir bu sizning qo'lingizdan keladi. 50 ta like hech nima bo'lmaydi. Axir sizlar O'zbekistonliksiz, men ham o'zbekman. Bir-birimizni poddeshka qilaylik. Agarda mana shu yerda 50 ta like bo'lsa, men bu serialga jiddiyroq yondashaman. Ya'ni hozir ko'ryapsizki, videolarda u darajada ssenariy tuzmaganim uchun tilim sal aylanmayapti. Sizlarning like'laringiz meni nima desam ekan, video olishga undaydi. Sizning qancha obuna to'plab bersangiz menga, sizlarga juda ham zo'r kontent qilishga harakat qilaman. Xayr, sog' salomat bo'ling. Sizlar bilan eska bo'ldi. Har doim kulib yuring.